Mustaqillik nima? Mustaqillikni qanday tushunish kerak degan ma'lumotli, malakali odamlar bu masala bo'yicha albatta o'z fikrini har xil bildirish mumkin, lekin tagida, ya'ni negizida bitta ma'no bo'lish kerak. Uni ifodalash har xil so'zlar bilan mumkin, lekin negizida bitta asosiy fikr bo'lish kerak. Mustaqillik nima degan savolga. Mening fikrim bo'yicha mustaqillik bu huquq. Qani yaxshiroq o'ylanglarchi? Mustaqillik bu huquq. Yana bir bor aytaman, mustaqillik huquq.